Selam aleyküm. Oo. Maşinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Mana davrda juda ham ko'pchilik pul ishlashga harakat qiladi. Eng zamonaviy kasb hozirda trading sohasi. O'zbekistonda ham juda ham rivojlanyapti va hozirgi trading sohasida juda ham ko'pchilikni qiziqtirgan bir savol bor. Ya'ni bu savol ishonchli broker kim va uni qanday topsa bo'ladi? Bu masalaga tavsiya qiladigan ishonchli broker bu AM Markets. 2007-yildan beri o'z faoliyatini olib borayotgan ushbu brokerski kompaniyada spreadlar minimum İslamskiy shot bor, xohlasanglar, yevropskiy, har xil libo shotlar bor. Juda ham yuzlab instrumentlar bor. Oltin, valyutni para, Nasdaq, всё что хотите, nima xohlasanglar, hammasi bor. Shaxsan men sizlarga ushbu brokerskiy kompaniyani tavsiya qilaman. Ushbu brokerskiy kompaniyada yana qo'shimcha sizlarga dополнительный informatsiya sifatida shuni aytishim mumkinki, agarda siz o'zingizga investor qidir, investitsiya qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni kim, pulingiz bor, lekin ishlashni bilmaysiz, u yerda tayyor treyderlar ham bor. Ularni natijasi, rezultatini ko'rib bemalol pulingizni treyderlarga ishonib topshirsangiz bo'ladi. Ularni rezultati, natijalari hammasi oynadek ko'rinib turadigan atelni yo'nalishi ham bor. Masalaga tavsiya qilaman, siz kapitaniyada va kommentariyada bo'ladi do'stlar. O'ting, kiring, ro'yxatdan o'ting. Soqqani qiling eng muhim. Shuk. Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, sizlar bilan Kamino Kaptar Zuhriddin va sizlar har doimgidek mana kanalimga Zuhriddin Official kanalini tomosha qilyapsizlar. Xullas kanal do'stlar. Bugun ko'pchilikning orzusi amalga oshadigan kun, nimaga deydigan bo'lsanglar, bugun sevinch kanal takoy sizlar bilan takoy jostki, lyoqki, cho'tki qilib prank qilib tashlaymiz. Xullas kanal do'stlar, bu zvezda prankga yana kimlar chiqishini xohlasanglar mabodo kommentariyada qoldiringlar. Bugun imkon qadar jig'iga tegishga harakat qilamiz. Endi qonunni buzmagan holatda, nima atak farqi yo'q. Agar sizlar xohlasanglar buzib ham yuborishimiz mumkin. Sizlar uchun bir 15 sutkaga ham borib kelib qo'yaveramiz eslishlar. Sizlar uchun. Uning uchun kommentariyada bosinglar gazini. И всё, короче. Xullas, do'stlar, videoni ko'ramiz. Gap ko'payib ketmasin-da. Havoga rahmat. Так, do'stlar, ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Men blogerman, bilmaysizmi? Yo'q. Ani boru, mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz deb chiqadi-yu. Boshqa palamasmi? Yo'q, men o'sha bor. Men tanimayapsizmi? Yo'q. Achkida sizman. Da, achkida bo'lganmiz. Nima, mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz o'zi? Blogerman. Blogersiz. Sizlar yani sevinch kasbasiz. Hayotda ham mashina ekansiz, hayotda ham takoy. Ha, bir qultum suvsiz ham takoy. Ketaveradigan ekansiz hayotda. Bosh gapiring. Ya endi mayli qani, 5 minut vaqtingiz oling, to'xtating, to'xtating, 5 minut. Mayli, men tushunaman, vaqtingiz yo'q. 5 minut vaqtingiz oling, короче. Anaqa o'zim bunaqa mashina olish uchun tam nima reklama, qancha reklamangiz, nech pul o'zi? Shunaqa mashina ola oladigan daraja. Nech pul turak kerak vaqtcha? 10 18 ming, 20 ming atrofida-da, da. Da. Shunda reklamangiz necha pul bo'ladi shunda? 500 dollardan 1000 dollargacha, 2000 dan 3000 dollargacha. Bir kunda ishlagan pulimni ko'r. Har xildi. Blogger bo'laming. Men ham blogger bo'laman bu kechimda. Bu paka stop qilib turamiz hozir. Shu yetadi, paka. Da, paka stop qilib turam. Qani? Ama o'zim lichni gaplarim bor edi sizda. Mana. Shoshilmayman, tezroq qilib ko'ring. To'xtab turing. Hamma ham shoshilar, shosh-shosh qatgan ham borasiz, oxir boradigan joyingiz bilasiz. Diktofon o'chirganmisiz shular? Voy, diktofon o'chirib, vabshe. Qani, men bu men eshitganman-da, so'rab oling, so'ragan betga aytganingiz anaqasi yo'q-ku. Qani, oshib kelmaysiz? Yo'q, olishmayapti. Anaqa o'zi undan tashqari ham bizneslaringiz bor deb eshitganman. Yo'q, meni boshqa. Yo'q, tak. Ya, niya jiddinmi? Kimni bo'ylavas? O'zingizda bo'laring, yo'qoling. Ha, qarang. Mayli, men bu rasmlaringni qo'yishing, boshqasi maylida. Kliplarga chiqib nima bor? Vabshida, mayli. Bo'ldi, qiling, brat, ketishimizni qo'y. 15 ga ketasiz hozir. Yo'q, mayli, sen gapiraman. Nima men gapiraman? To'xtatdi, to'xtatdi. Jo, tushib dangillab tashlamasang kerak-a, tushib. Yo, telefon qilaman hozir. Yo'q, xohlaganing yiqil, to'xtatib tur, sen hech kim haqorat qilmagan. Men video olaman desizlar, mana shunda qilaman. Oladim.
Mayli, xohlagan joyingga yo'l, bo'ldi gapi. Videoga olma. O'chirasmi yo'qmi? O'chiring kamerani. Menga qara, bitta savol. Menga qaragin, sen bir minut to'xtab tur, o'chirib tur, men kamerani chiqdi. Sen so'rayman, menga qaragin, sen kameraga kamerani ketishaman. Savolga javob berasanlarmi? Menga qara. Sansirashdanlaga emas. Sen sansirashni boshlading. Sansirashing. To'sh gaplashmisanmi? Mana qarasan. Gaplashasan. Mana qarasan, bloger ishi bo'lib yuruvding, sen jim turgin. To'sh gaplar olib ketgan oldimda. Yo'qmi? Kam, mana qara, savolim bor, prosta, maylimi? Bor. Ketishingiz kerak, yo'q. Bir ikki savol. Yopishini, yop, yop. Açıp tır, açıp tır. Ay maşinem ki, cinli misal sen, tahmin ketip kalmayan mı? Tahtap tır. Bir sike korama azı. 8-2 yakalından gelirse tahtap tır, bir ağızsın. Ap ketip ama. Adam sana, o çüne sana, o geçi. Ama korama etki. Yok baya kara, savalge cevap ver, hop ket hemen. Ben buna kendisi kadar sözü de ben şunu oledi. Cevap veresin mi? Saval, prosto, adli saval. Ben buna. Saval izleme, ben geteyim, ben buna yapılacağız. Ben patlayacağım. Şunu aldı da saval verin. Hop, verin. Ha. Ha, bera qoling, okey? Kimma, aka? Serozni so'ra. Qo'ying, qo'stadi, sizni borib, prank qo'stam, chuman, kamera o'chira olasizmi, aka? Yo, kamera oldida gaplashamiz. Kamera olib turing. Ta, kamera oldida gap. Kamera olinglar, biz uraveramiz. Kamera olib turing, narro borib turing. Borib turing. Bo'ldi, sir. Narro borib turing, shuna. Bo'ldi, qarang, bitta savolim bordi. Siz men siz deb gapiraman, mayli. Men terpilarlikka qarshiman. Yozadigan odatim yo'q. Men yozaman, okey? Yo, bilaman, siz o'sha mashhur yozuvchi muttaham. Bo'ldi. Bo'ldi, bezda. Qaray, men bu. Bo'ldi, ketavering, yo'lingizdan qolmang. Yo, blogerligingiz mayli-da, masalan, ha? Qaray. Sizdan chiroy uchun turaman, olib ket. Bo'ldi, yuring, olib ket. Yo, deyman, biroq so'ray, biroq so'ray. Olib ketgan. Axir odamga o'xshab so'zlasang, tushunaman-da. Qaray, nasafiy bilan, nasafiy bilan siz nima aloqangiz? Nasafiy bilan bo'ldi, bo'ylarsiz o'ya. O'tim yo'qdi. Bo'lgan bu narsa. Yo, bo'lmayapti nima. Ketishimiz kerak, brat. Rostdan, ishini yopib, qisilib qolasiz, qoching. Yo'q, biroq so'ray. Qoching. So'ramay, aka. Rostdan qoching. Sen nam uçarlaşırsan, ama yakalayın sen, Ne var iş geliyor, okey, adminlerim olamam, okey? Adminim, ben sana okey. 15-2'ye kırgı iski attım size. 15-2'ye kulmeyim ben ya, okey? 15-2'ye veremem, okey mi? Vay abla. 25, ben sen gelmez ki, ha? Sen gelmez. Ben buna prank kurayım, bu ne var geri? Reklamımız pulli, 500 dolar bitti video geçişim. Bitti video geçişim, 500 dolar mı? Buraya böyle hamburger. Yok, ne bu, tilladan mı? Tilladan. O yaramaz, nimalarni bo'ldiramiz. U bilas, ko'rgan misan? Ko'rmaganman, bo'ldi endi. Bir, davay. Voy billa. Ketishimiz kerak. Billa. Hali u bir oy ham o'tirib chiqdi, menga qaragan, sen qachon yerga yetasan, ha? Sen munislar yerga tegib yotibdi-yu, sen qachon tegasan? Men ham qachon bodrumga tegsam, o'shanga tegaman. Menga qarasan, ketishimiz kerak. Reklamani 2000, 3000 tasha, menga qarang, hozir munis to'yini atmen qilgiz yorsa bo'ladi-yu ko'p pulga. Vapshe bor-ku. Ha. Mars'tan chiqyapsan, ha? Oldimdan ketdi qiz. Bo'ldi, yuring, o'kay, ketishimiz kerak. Hammasi sizga so'radingiz-da, ishingiz bo'lsa qiling, o'kay, boytdan yo'q endi. Ishim bor, bu sen oldingda qila olmayman u ish. Ha, bo'ldi, o'kay, bo'ldi, olib bo'ldingiz-da videoni, hamma qaratib nima qilasiz? Odamlar qarayotlar, odamlar mashinalar, iltimos. Bo'ldi, siz shahardan. Hali, davay, davay. Bo'lmasin, iskod. Mana do'stlar, o'ylaymanki, videorolikimiz Sizda prank loyihamiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman do'stlar, hurmatli do'stlar. Sevinchgan ko'rdinglar, o'zi ham bitir-bitir takoy qiz ekan, vapshe kelishini ko'rdinglar, o'zi ham Marsdan keldi do'stlar. Marsdan keldi, mana qasi oyda qo'nib o'tdi, mana qasi ozon qatlamini yorib o'tdi-da, undan keyin mana O'zbekiston kirib kelib turib, mana oldimda prankligini bilib qoldi-da o'zi ham. Assalomu alaykum, o'ka, yaxshimisiz, salomlashdi. Ha, o'ka. Berasiz. Men sizga Aka. Bilyo aka. Xullas kalam ko'rdinglar do'stlar, xullas. O'ylaymanki, bizda pranklar ham sizlarga yoqdi o'rtoqlar. Yana bitta gapni aytib qo'yay. Keyingi safar kimni ko'rish xohlaysizlar? Yozinglar kommentariyada. Eng ko'p kommentariy olgan odam chiqadi bu safar. Javob qilaman shu so'zlarimga. Shuning uchun ko'proq komment yozinglar do'stlar. Kim chiqsin? Yoqqan bo'lsa yoqdi, davom eting. Bosing gazini degan gaplarni yozadigan bo'lsanglar, men prem bundan hali nimaz vazbujdatcha qilib yuboramanlar do'stlar. Prem mazza qilib yuborib turib, yana keyingisini olamiz do'stlar. Xudo xolasa. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Zvezda Prank va Zuhriddin bo'ldi. Rahmat.